Bismillahirrahmanirrahim. Vaciye yavca fiilinden emr fiili. İyice keladı. Aslında bu fiil yavca bo'lgan. Vav sukun oldi kasrali, vavni yoga qalb qilamiz. İyice bo'ldi. Ma'nosi otning oyog'i qavar degan ma'no keladi. Tuslanishi ija, ijaya, i, jau, ijay, ijaya, ijayna. Amri g'oyib. Liyavca otning oyog'i qavarsin. Tuslanishi liyavca, liyavjaya, liyavjau, litavca, litavjaya, liyavjayna, liavca, linavca. Bu fe'lning majhuli liyavca. Otning oyog'i qavarilsin. Tuslanishi liyuja, liyujaya, liyujau, lituja, litujaya, liyujayna, lituja, litujaya, litujau, litujay, litujaya, litujayna, liuja, linuja. Amr g'oyib tugadi.